Assalomu alaykum. Bugun qo'l terisini innervatsiyasi, qo'ldagi vena va limfa tomirlari to'g'risida gaplashamiz. Demak, boshladik. Xo'p. Biz oyoqni terisini innervatsiyasini gaplashganimizda, xuddi mana bu rasmga o'xshagan oyoqda har xil rang bilan bo'yalgan qismlarni ko'rgandik va ularni alohida-alohida nima bilan innervatsiya qilinishini aytgandik. Qo'lda ham xuddi shunday qilamiz. Demak, bu yerda oldi tarafdan ko'rinishi ko'rsatilyapti qo'lni. Anterior view va bu yerda orqa tarafdan ko'rinishi ko'rsatib o'tilgan. Oldingi tarafda yuqoridan boshlaymiz. Demak, yelkan ustki tarafida scapula va umro suyagidan ustki bo'yinga yaqin bo'lgan qismini supraklavikulyar nerv innervatsiya qiladi. Demak, uni oldingi va orqa tarafini supraklavikulyar nerv innervatsiya qilar ekan. Okay, endi yelka sohasiga tushamiz. Yelka sohasida biz medial, lateral qismga bo'lamiz va orqa sohaga bo'lamiz. Posterior medial, lateral va orqa sohaga bo'lib olamiz. Demak, medial sohani medial brachial cutaneous nerv, lateralni lateral brachial cutaneous nerv. Demak, yelkani lateral teri nervi innervatsiya qilib beradi. Orqani esa orqa sohasini posterior brachial cutaneous nerv. Demak, nomlanishi juda ham oddiy. Yelkani orqa teri nervi, yelkani medial orqa nervi. Xuddi shunaqa nervlar sifatida nomlangan. Endi bu yerda yelkani yuqori medial qismida interkostobrachial nerv ham ishtirok etadi deb aytilgan. Bu aynan ikkinchi interkostal nervning bitta tarmog'i hisoblanadi va u medial brachial cutaneous nerv bilan birlashadi. Demak, bunga tarmoqlar beradi. Xo'p, endi yelkani pastki, e'tibor beringlar, pastki lateral tarafida ozgina posterior brachial cutaneous nerv o'tgan tarafi bor. Demak, orqa tarafda posterior brachial cutaneous nerv innervatsiya qiladi. O'shani bir qismi, demak, yelkani pastki medial lateral sohasini ham demak, innervatsiya qilishda ishtirok etar ekan. Demak, bu yelka sohasiga tegishli bo'lguncha. Endi davom etamiz, bilak sohasiga o'tamiz. Bilak sohasida ham xuddi shunday. Demak, medial antebrachial cutaneous nerv, demak, bilak sohasining medial teri nervi va lateral teri nervi joylashgan va albatta orqa teri nervi joylashgan bo'ladi. Endi yana pastga davom etadigan bo'lsak, kaft sohasi bo'ladi. Kaft sohasini o'rganayotgan paytimiz 3.5 ta va 1.5 ta barmoqqa bo'lib olamiz. Demak, 4-chi barmoqni ikkiga bo'lamiz va shu 4-chi barmoqni ikkinchi tarafi va 5-chi barmoq innervatsiyasi ulnar nerv yordamida ulnar nerv tarmoqlari hisobidan innervatsiya qilinsa, uni lateral tarafi kim tomonidan? Median nerv. Median nerv bilan innervatsiya qilinadi. Bu palmar soha yoki kaft sohasi. Endi uni orqa tarafi dorsal sohaga e'tibor berasizlar. Mana bu 3.5 ta barmoq qismi dorsal sohada radial nerv innervatsiya qiladi. Medialda median nerv innervatsiya qildi. Lekin lateral qismi o'zgarmaydi. Demak, oldingi tarafda ham, orqa tarafda ham ulnar nerv bilan innervatsiya qilinar ekan. Xo'p, bu nervlar to'g'risida, ularni qanaqa mushaklarni innervatsiya qilish, qanaqa tarmoqlar berish to'g'risida biz batafsil keyingi videolarimizda gaplashamiz. Hozir faqat teri innervatsiyasiga e'tibor berishimiz kerak. Endi xo'p, mana bu yerda yelka chigali ko'rsatilgan, chunki mana bu tarmoqlarni hammasi yelka chigalidan boshlanadi. Yelka chigali to'g'risida ham alohida gaplashamiz, faqat bu yerda bilib qo'yinglar, S5 dan T1gacha, demak, orqa miya segmentlaridan nervlar chiqadi, ular turli kombinatsiyada bir-biri bilan birikib, e'tibor beringlar, turli kombinatsiyada birikib, demak, har xil strukturalar, ildiz, tana, bo'linmalar va kordlar hosil qiladi va oxirida keyin periferik nerv tarmoqlarini beradi. Bizaga hozir bu yerda nima muhim? Teri innervatsiya ishtirok etadigan nervlar muhim bo'ladi. Xo'p, ko'ramiz. Demak, birinchi medial sohaga e'tibor beramiz. Medial cutaneous nerve of arm. Demak, yelkani medial teri nervi va kim? Bilakni medial teri nervi. Demak, yelkani medial teri nervi bilan bilakni medial teri nervi to'g'ridan-to'g'ri o'sha korddan, medial korddan chiqyapti. Alohida periferik nervlar hisoblangan ulnar, median, aksiliar yoki muskulokutaneous nervga aloqasi yo'q. E'tibor beramiz. Shunga to'g'ridan-to'g'ri bu o'sha korddan chiqyapti. Endi lateral deb nomlangan tarmoq birorta ham ko'rmayapmiz. Demak, lateral tarmoqlar nimanidir tarkibida chiqishi kerak. Bundan yelkani lateral teri tarmog'i aksiliar nerv tarkibida chiqadi. Lateral arm deb yozib qo'yaman. Yelkani lateral cutaneous nerv. Bu qaysi nerv? Mana bu nerv haqida gap ketyapti. Demak, bu aksiliarisdan chiqar ekan. Aksiliaris. Okay, aksiliar nervdan chiqadi. Keyingisi bu bilak sohasining lateral teri nervi, bu muskulokutaneous nerv tarkibida keladi.
Demek bu lateral fore arm deb yozib qo'yaman. Demek bilakni teri nervi. Mana bu qism. Lateral antebrachial cutaneous nerve. Demek kimden çıkar ekan? Так, muscular cutaneous'dan. Dedim. Muscular cutaneous nerve'den çıkar. Müşak teri nervi'den. Xo'p, i periferik nervlarni aytdik. Bizda bu yerda ulnar, median va radial nerv borligini. Xo'sh, demak bu teri innervatsiyasiga tegishli bo'lgan informatsiya edi. Mana bu yerga chizib olsalaring bo'ladi. O'zlaring uchun yelkani chizasizlar, yelka sohani chizasizlar. Uni bo'laylik, bo'lasizlar. Demak bu arm, yelka, bu forearm, bilak tirsak va kaft ketyapti bu yoqqa. Tepada yelkani ustki qismi bor. Ustki qismi kimdan? Demak, supraclavicularis bilan. Buni medial lateral orqa sohaga bo'lasizlar, buni ham medial lateral orqa sohaga bo'lib olasizlarda. Har biriga nervlarni yozib chiqasizlar. Shunda yaxshi esda qoladi. Ey, qo'l sohani chizib olasizlar. Qo'l sohani chizasizlar. Так, qo'l sohasi kaft deydigan bo'lsalaring, ichki tarafini 3,5 tan chizib, bu yoqni, demak, qaysi nerv innervatsiya qilib yozib qo'ysalar, ey, bu tarafini qaysi nerv innervatsiya qildi. Ey, orqa tarafida qanaqa shunaqa chizib qo'ysalaring, o'zlaringa juda ham yaxshi esda qoladi. Так, davom etamiz. Xo'p, bu yerda segmentlar bo'yicha ko'rsatib o'tilgan, biz aytdik-ku, S5 dan T1 gacha bo'lgan tarmoqlardan nervlar chiqib, ular turli kombinatsiyada birlashib, mana bu strukturani hosil qiladi dedik. Xuddi shu segmentlar aynan qaysi trening innovatsiya qilish, qaysi segment innovatsiya qilishi ko'rsatilyapti. Buni nima ahamiyati bor? Buni ahamiyati qo'lda sezgi yo'qolganda ma'lum bir sohasida, demak, qaysi sohada sezgi yo'qolganligiga qarab, qaysi segmentda buzilish bo'layotganligi haqida o'ylashimiz mumkin. Orqa miyada qaysi qismdadir o'sma bor yoki boshqa bor yoki atrofiya bor, o'sha joyini biz segmentiga qarab aniqlab olishimiz mumkin. Qayerda muammo bo'lyapti? Ne bu segmentlar ko'rinishi? Segmentlar ko'rinishida ham nimaga orientatsiya bo'lsa bo'ladi? Tepadan pastga qarab, demak, segmentlar ortib boradi. Qaranglar, S5, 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 S5 ketgan, to'g'rimi? Undan pastda kim bor? Undan katta bo'lgan yoki undan pastdan chiqadigan tarmoqlar, bo'yin tarmog'i edi bu. Okay, keyin ko'krak tarmoqlari T1, T2, B3 kelgan. Yana nimani ko'ryapmiz bu yerda? Mana ketma-ketlik ketib o'rganinglar. S6, S7, S8 pastga qarab tushib ketyapti tarmoqlarimiz. Так, bu segment innervatsiyasi va eslaymiz S3 dan S5 gacha biz aytgandik, nima edi? Yelka sohasini terini innervatsiya qiladigan joy bor degandik va buni bizlar uzatiluvchi og'riqlar yoki referred pain da aytib o'tganmiz. Referred pain diafragmadagi o'sha qo'zg'alishlar yoki diafragmadagi o'zgarishlar yoki yaqin joylashgan taloq yoki jigar yoki kim bor? O'tpufagidagi yallig'lanish o'zgarishlar, demak, diafragmani ta'sirlantiradi va undagi informatsiya, demak, mana bu yerga uzatiladi og'riq sifatida. Bu narsani biz referred pain deb atagan edik. Так, davom etamiz. Ey, mana barmoqlarga e'tibor berib qo'yamiz. Demak, barmoqlarni, demak, 4-5 barmoq S8, terisi o'rtadagi 1-2-3imiz S7 va bosh barmoqimiz S6 bilan innervatsiya qilinadi. Bu yerda ham xuddi shunaqa S6, S7, S8 bilan innervatsiya qilingan. Так, davom etamiz. Xo'p, bu yerda o'sha nervlar ko'rsatilyapti qaytadan, boshqa adabiyotdan olingan supraklavikulyar nerv, demak, superlateral cutaneous nerv deyilyapti. Inferior lateral. Bu yerda lateralni ikkiga bo'lgan. Bunga hayron qolmanglar, nimaga ikkita nerv beryapti deb. Ikkiga bo'lgan va biz aytganimizdek, mana bu lateral brachial cutaneous nerv axillar nervdan chiqadi. Va inferior brachial cutaneous nerv radialdan chiqadi deyilyapti. Nimaga bu informatsiya olingan? E'tibor beringlar, bu narsani aytib ketdik biz. Mana bu sohaga e'tibor beringlar. Bir qismi posterior brachial cutaneous nervni tarmog'i sifatida innervatsiya qilinadi. Bu yerda o'sha narsa alohida ko'rsatilgan. Ya'ni o'sha posterior femoral cutaneous nervdan inferior lateral brachial cutaneous nerv ajralib chiqadi deb bu yerda alohida aytilyapti. Shunga hayron qolmanglar. Так, bu narsa bu yerda ko'rsatib o'tilyapti. Va medial. Так, medial brachial cutaneous nerv va mana bu yerda kim bordi? Intercostal brachial nerv. O'shani ham ko'rsatgan bu yerda. Va medial antebrachial cutaneous nerv, lateral antebrachial cutaneous nerv, demak, muscular cutaneous nervdan chiqadi deyilyapti bu. Bu narsa ko'rsatib o'tilyapti. Davom etamiz. Pastga tushgan va mana bu yerga e'tibor beramiz. 3,5 ta barmoq ko'rsatilgan. Bu yerda ulnar nerv, bu yerda median va radial nerv. Orqa taraf lateral. Demak, kim? Radial nerv.
demak tak ulnar nerv adashdim ulnar nerv bunu sıra radial nerv ulnarni orqasi ulnar nerv bilan innervatsiya qilinadi shunga adashmaymiz tak davom etamiz endi vena tomirlari to'g'risida gaplashishimiz kerak qo'ldagi demak vena tomirlar qanaqa bo'ladi demak barmoqlarda veno sistemasini tarmoqlari bo'ladi bir-biri bilan chambarchas bog'liq va bu tarmoqlardan ikkita asosiy vena boshlanadi ikkita asosiy vena boshlanadi bundan bittasi sefalik vena ikkinchisi esa bazelik vena hisoblanadi sefalik va bazelik venalar boshlanadi mana shunaqasiga keladi demak bular keldi va sefalik vena o'sha qo'lning lateral tarafi bilan davom etadi bazelik vena esa medial taraf bilan davom etib o'rtada ular median kubital vena hosil qilib birlashadi bu median kubital vena yoki ikkita vena bilan mana shunaqa shaklda qo'shilishi mumkin bu bazelik vena bu sefalik vena yoki qo'shilishi mumkin M shaklida mana bunaqa shaklda qo'shilishi mumkin bu ham ko'rinishlardan bittasi sefalik bazelika yoki hozir H formasi ko'rsatilyapti undan tashqari bu yerda median vena foriarum deyilyapti bilakni median nervi ham mavjud bo'lishi mumkin bu ham bazelika ham sefalik venaga qo'shilgan bo'lishi mumkin davom etadi endi tepaga qarab sefalik va bazelik venalarimiz bir bilan qo'shilib aksillari venani hosil qiladi demak keyin aksillari vena davom etadi subklavian venaga qo'ltiq sohasidan o'tgandan keyin buni gaplashamiz отдельно demak subklavian venani hosil qiladi keyin ichki va tashqi yuglar venalari bilan qo'shiladi va qo'lni bu tarafidan kelgan tomirlar bilan qo'shilib yuqori karak venani superior vena cavani hosil qilib keyin yurakni o'ng bo'lmachasiga borib quyiladi demak bu venalar sistemasi endi mana bu yerda aytib o'tamiz mana bu yerda joylashgan median cubital vein yuza joylashgan vena hisoblanadi yuza joylashgan vena va arteriyadan aponevroz bilan ajratilgan demak vena ustida joylashgan bo'ladi demak arteriya deylik buni ko'krak tizamiz venani tak ko'krakni tizamiz venani ustida mana bu vena joylashyapti median cubital vein o'rtada aponevroz bor o'rtada demak aponevroz ajratib turadi ularni bu ikkita struktura bir biriga tegmaydi shuni hisobidan biz igna bilan punksiya qilganimizda venagada inyeksiya qiladigan bo'lsak arteriyani shikastlantirib qo'yishimiz mumkin agar chuqurroq kirib ketadigan bo'lsak chunki ostida joylashgan bo'ladi undan tashqari arteriyani yonida kim joylashgan nerv ham joylashgan bo'ladi mana bu braxialniy arteriya braxial arteriya yelka arteriyasi uni yonida median nerv joylashgan median nerv demak bu ham arteriyani ham nervni shikastlanishiga olib kelishi mumkin demak chuqurroq kiriladigan bo'lsa venaga tushayotgan paytda tak davom etamiz ho'p bu yerda o'sha venani tuzilishi ko'rsatilyapti nervlar bilan birgalikda demak nimani ko'ryapmiz medial antibrachial cutaneous nerve demak yelka sohasini medial terisini innervatsiya qiladigan nerv edi bu kimdan chiqadi bu to'g'ridan to'g'ri medial kordni o'zidan chiqadi degandek undan tashqari bu yerda interkosta braxial nerv ham mavjud mana bu sohani innervatsiya qiladigan demak bu interkosta braxial nerv okey endi bu yerda nimani ko'ryapmiz bazelik venani ko'ryapmiz bazelik vena bazelik vena demak ichkariga qo'ltiq sohasiga qarab boradi va mana bu yerdan keyin sefalik vena bilan birgalikda qo'shilib aksillar venani hosil qiladi tak endi bu yoqda nimani ko'ryapmiz yana mana bu super lateral brachial cutaneous nerv deyilyapti yoki lateral brachial cutaneous nerv biz ko'rganimiz yelkani lateral sohasini innervatsiya qiladigan kimdan chiqdi aksillar nervdan chiqdi aksillar nervdan ho'p va inferior lateral brachial cutaneous nerv ko'rsatilyapti demak bu orqa sohadan chiqayotgan posterior orqa yelkani orqa terisini innervatsiya qiluvchi nervni tarmog'i hisoblanadi вообще-то bu radial nervdan chiqadi radial nervdan okey davom etamiz endi tak yana nimani ko'ryapmiz bu yerda xo'sh orqa tarafiga e'tibor beramiz orqa tarafda nimalarni ko'ryapmiz mana bunga e'tibor beramiz medial brachial cutaneous nerv chiqayotganiga tak mana bunisi medial brachial cutaneous nerv chiqayotganiga mana bu esa super lateral brachial cutaneous nerv aksillyar nervni tarmog'i yelkani lateral sohasini innervatsiya qilayotgan
Xo'p, yana mana ko'ryapmiz. Manaki radial nerv tarmog'i inferior lateral brachial cutaneous nervni ko'rib turibmiz. Xo'sh, davom etamiz. Endi bilak tirsak sohasiga o'tyapmiz. Bilak tirsak sohasida bizga boyga aytganimiz bazalik vena va sefalik venani ko'rib turibmiz. Demak, bularning hammasi palmar va dorsal shakaft va uning orqa tarafidagi nerv vena tomirlarini qo'shishdan hosil bo'ladi. Demak, u ikkalasi ham medial tarafga kelib, kim hosil qiladi? Kubital venani hosil qiladi. Kubital vena. Xo'p, undan keyin ular davom etadi yuqoriga qarab va bir-biri bilan qo'shiladi deb aytdik. Va bu yerdagi nerv tarmoqlari ko'rsatib o'tilyapti. Nerv tarmoqlariga e'tibor beramiz. Medial antibrachial cutaneous nerv. Medial antibrachial cutaneous nerv. Bu yerda ikkita branchga ajratgan anterior posterior branch unchalik muhim emas. Bilib qo'ysalar ham bo'ladi, anterior va posterior bir-biriga yomon joylashgan bo'lib. Faqat o'sha terisining innervatsiya qiladigan sohasida ozgina farqi bor. Xo'p, i kim ko'rsatilyapti? Lateral antibrachial cutaneous nerv, muskulo cutaneous nervdan chiqadigan tarmoq ko'rsatilib o'tilgan. I uni tarmoqlari pastga qarab ketgan. I orqa taraflarini mana ko'ryapmiz. Posterior antibrachial cutaneous nerv kimdan chiqdi? Radial nervning tarmog'i. Va bilak tirsak sohasining orqa tarafini innervatsiya qilib beryapti. Xo'sh, davom etamiz. Bu yerda qo'l venalari ko'rsatib o'tilgan. Так, demak, bu yerda qo'ldagi mayda-mayda venalar qo'shilib keladi va boya aytganimizdek, medial sohada joylashgan kim? Bazalik vena va lateral sohada joylashgan sefalik venani hosil qiladi. Так, bu yerdagi mayda tarmoqlarni bilish shart emas, asosiysi yuqoridagi tarmoqlarni bilish kerak bo'ladi. Davom etamiz. Endi limfa tomirlari haqida aytib o'tishimiz kerak. Limfa tomirlariga kaft sohasidan boshlanadi ular, kaftning oldingi va orqa tarafidan va ular medial va lateral guruhlarni yoki limfa tomirlarini hosil qiladi va yuqoriga qarab ko'tariladi. Bu yerda mana bu strelkalar limfa suyuqligining yig'ilish yo'nalishini ko'rsatgan. Demak, kaftda markaziga qarab yig'ilishini va barmoqlarning o'rta qismida yig'ilishini ko'rsatib o'tilyapti. Va bularning hammasi yuqoriga ko'tarilyapti va medial va lateral limfa tomirlar orqali yuqoriga chiqadi. Demak, chiqib kelyapti yuqoriga va bu yerda medial sohada ikkita tugun mavjud. Bular traxiliar tugun va kubital tugun hisoblanadi. Mana shu yerda bir narsani aytib o'tish kerak. O'sha dengizchilarda ma'lum bir qoida bo'lgan. Ular salomlashayotgan paytda bir-birini tirsagigacha qo'li bilan salomlashgan. Demak, tirsagigacha qo'lini olib kelgan va bundan asosiy maqsad nima degan savol bo'ladi va ular mana shu limfa tugunlarining kattalashmaganligini sezishni. Albatta, ular limfa tuguni kattalashganligi to'g'risida informatsiyaga ega bo'lmagan. Faqatgina ma'lum bir kasallikda shunday bo'lishini bilishgan. Bu kasallik qaysi? Sifilis kasalligi. Demak, bu jinsiy yo'l bilan yuqadigan kasallik va mana shu limfa tugunlari sifilisda kattalashadi. Demak, o'sha paytda ular o'zlari to'chni bilmagan holda, bu yerda limfa tugun borligini bilishmagan bo'lsa ham, sirasi bilishgan, o'sha sifilis bor yo'qligini ularda mana shu limfa tugunlarini kattalashganligiga qarab. Так, davom etamiz. E bu yerda limfa tugunlari ko'rsatiladi. Biz aytdik, medial va lateral gruppa limfa tomirlari qo'ltiqqa qarab harakatlanadi va limfa suyuqligini qo'ldan olib chiqadi deb aytdik. Demak, medial va lateral gruppalar. Demak, bular o'zi limfa suyuqligini yig'ib kelgandan keyin mana bu yerda joylashgan limfa tugunlari mavjud va bu limfa tugunlari o'z navbatida guruhlarga bo'lingan. Lateral gruppa, orqa gruppa, posterior, markaziy guruh va apikal guruhga bo'linadi. Apikal demak, eng yuqorida joylashgan cho'qqi limfa tugunlari, demak, lateral, posterior va markaziy va apikal joylashgan bo'ladi. Demak, limfa tomirlari kelyapti, bunda lateralga quyildi, lateraldan sentralga o'tadi va sentraldan apikalga quyilishi amalga oshadi. Demak, mana shu ketma-ket eslab qolamiz. Lateraldan sentralga, sentraldan apikalga. Bundan tashqari to'g'ridan-to'g'ri lateralga kelib, keyin apikalga o'tib ketishi ham mumkin. Limfa tomirlari orqali limfa suyuqligi. Так, i bu yerda sut bezi ko'rsatilyapti. Nima uchun? Biz hali gaplashamiz. Breast cancerni ko'rganimizda, aynan limfa tugunlariga metastaz bergan paytda o'sma metastaz beradi va mana shu limfa tugunlari bilan birgalikda olib tashlanadi operatsiya paytida. Xo'p, endi savol tug'iladi. Bu limfa tugunlari bilan birgalikda olib tashlansa, qo'ldagi limfa suyuqligi qayerga ketadi? Va shu bilan bog'liq, operatsiya bilan bog'liq asorat mavjud. Buni qo'lni limfedemasi deymiz. Limfedema.
ya'ni limfatik shish degan ma'noni bildiradi. Demak, biz limfa tugunlarini olib tashladik-da, limfa yo'llarini bloklab qo'ydik va buning natijasida limfa suyuqligi qo'lda yig'ilishni boshlaydi va limfedema o'sha tarafdagi qo'l shishadi. Va bu limfedema nimasi bilan xavfli? Keyinchalik bu sarkomaga, o'sma kasalligiga sababchi bo'lishi mumkin, doimiy zastoy hisobidan. Demak, bu breast cancer yoki breast ektomiya, ko'krak bezini yoki sut bezini ektomiyasidan keyingi asorat hisoblanadi. Endi mana bu yerda qo'lni harakati haqida informatsiya berilyapti. Bu narsa keyingi mavzularimizda kerak bo'ladi. Hozir buni tushunib olsalaring, keyin nervlar haqida gaplashganimizda har bir nerv qaysi funksiyani bajarishini aytib o'tib ketamiz. Demak, tirsak bo'g'imidan flexion ko'rsatilyapti bu yerda. E extension va E bu yerda segment ko'rsatilgan, segmentga hozir e'tibor bermanglar, asos harakatni bilib olish kerak. Demak, mana bu yerda radio karpal bo'g'imdagi extension ko'rsatilyapti va flexion ko'rsatilgan qanaqa bo'ladi. I pronatsiya supinatsiya ko'rsatilgan qanaqa bo'lishini. Xo'p, pronator supinator mushaklar tomonidan bu harakat bajarilsa, yelka bo'g'imining flexion bukilishi va extensioni ko'rsatilgan. Mana bu yerda nima ko'rsatilyapti? Demak, barmoqlardagi flexion ko'rsatilyapti. Va shu ochilsa extension bo'ladi bu. Mana extension ko'rsatilgan. Tak, endi bu yerda abduction, barmoqlarni bir-biridan uzoqlashtirish degani bu, bosh barmoqni abduction va nima qilinyapti? Adduction. Adduction degani yonma-yon qo'yish, bir-biriga yaqinlashtirish va bosh barmoqni ekstenziyasi va bosh barmoqni fleksiyasi ko'rsatilgan. Va bosh barmoqni boshqa barmoqlarga oppozitsiyasi, qarama-qarshi qo'yilishi ko'rsatilyapti. Repozitsiya degani o'sha pozitsiyadan avvalgi holatga qaytish degani. Demak, bu bazaviy qo'ldagi harakatlar ekan. Bunga hali nervlar mavzusida to'xtalamiz. Har bir mushakni va bu mushaklarni qaysi nerv innervatsiya qilishini aytib o'tamiz. Shu bilan darsimiz tugaydi.